Jizzaxdan uzoqlashmaymiz. Gap shundaki, Do'stlik tumanida 3 nafar 5-sinfni tamomlagan qizlarning cho'kib ketishiga bir baxya qoldi. Xayriyatki, qizchalardan birining akasi o'zi yosh bo'lishiga qaramay, ularni birma-bir qutqarib olgan. Albatta, Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qahramon yigitchaga tashakkurnoma topshirgan. Va azamat e'tibor bering, istalik uchun esa termos sovg'a qilgan. Keling, voqea tafsilotlariga to'xtalamiz. 7-iyun kuni sodir bo'lgan hodisada Do'stlik tumani Qahramon mahallasida yashovchi 3 nafar 5-sinfni tamomlagan sinfdosh qizlar kun isib ketgani sabab ekinlarni tomchilatib sug'orish uchun mo'ljallangan hovuzda cho'milmoqchi bo'lishadi. Hovuz unchalik chuqur emas, ammo suv shimilib ketmasligi uchun qoplangan polietilen qoplama sirpanchiqligi pand berib, qizlar cho'ka boshlagan. O'sha vaqtda yaxshiki qizlardan birining akasi Zokirjon yaqin atrofdagi dala maydonida bo'lgan. O'sha payti shu atrofi dedim. Keyin baqiriq ovozlarini eshitdim, keyin yugurib keldim. Taqis cho'kib baqirayotgan ekan, ikkitasi cho'kib ketgan ekan. Keyin hammasini olib chiqdim suvdan. Olib chiqqanimda hushsiz holatda edi. O'z hayotini xavf ostiga qo'yib bo'lsa-da, qizlarni birin-ketin suvdan olib chiqishga muvaffaq bo'lgan. Ko'rsatilgan birinchi tibbiy yordam va tuman tibbiyot birlashmasidagi muolajalar sabab qizlarning salomatligi o'nglangan. Qizimda duganasi, qizim yaxshi. Shu men yugurib borganimdan keyin 3-chi duganasi, lekin vaqti xushsiz holatda edi. So'ramasdan cho'milganda, Xudoga shukr, mana shu o'g'limni berib qo'ygan ekan Xudoyim. Saqlab qoldi lekin. Zokirjonning o'zini yo'qotib qo'ymay, o'z vaqtida ko'rsatgan yordami sabab 3 nafar qizlarning hayoti saqlab qolindi. Shu sabab yigitga tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi mas'ullari tomonidan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'ining tashakkurnomasi va sovg'asi topshirildi. Ota-onasiga minnatdorchilik bildirildi. Fuqarolardan shuni so'rab qolardimki, havzalarda, ariqlarda, cho'milish taqiqlangan joylarda cho'milmasligini, farzandlarga e'tiborli bo'lishini, nosog'lom suvlarda cho'milmasligini tavsiya qilardik. Havo harorati isib ketishi natijasida barchada ochiq suv havzalarida cho'milish istagi tug'ilishi, ba'zan o'zi, ba'zan yaqinlari bilan shunday joylarga borib cho'milish holatlari ko'payadi va buni to'liq nazorat qilishning imkoni yo'q. Shu sabab fuqarolarga belgilangan joylardagina cho'milishlari to'g'ri tanlov bo'lishini eslatib o'tmoqchimiz.